Xudoyim olibmas, berib ham sinaydi-da. Bilasizmi, olgandan ko'ra bergandagi imtihon ko'proq iroda talab etadi insondan. Chunki ne'matlar yog'ilib turganida insonni oyog'i yerdan uzilib qolishi hech gapmasda. Kibr qurib ketguri bor. Men harakat qildim, men mehnat qildim, men chidadim. Men, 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 borku shundaylar, to'g'rimi? Esimda bor, uzoq yil avval bir amaldor inson "Men mehnatim bilan shu darajaga yetdim, Xudoni hech qanaqa aloqasi yo'q" degan gapi haliyam qulog'imda. Faqat iltimos, muhokamaga yo'ymang, eshitganim uchun misol sifatida keltiryapman xolos. Fikrimni davomi shuki, Yaratganni tuhfalari bizni kibrimiz orqali yuksaltirmasin. Butun dunyo oyoqlarimiz tagiga tashlansa ham, Yaratganni kamtar bandasi ekanligimizni eslab turish kerak. Inson o'z nafsi mag'rurligini jilovlab, kibrini sindirib turmasa, ko'tarilib tepadan yiqilishni og'rig'i nihoyatda azobliydi. Shuning uchun g'urur, manmanlik, nafsni pichrashini ovozini eshitishingiz bilan "Senga yengiladigan ahmoq yo'q" deng. Bandalarni olqishlari va mehri o'tkinchi. Robbimni aziz bandasi bo'ling.